Bizda bitta chiqolsan. 10 ta bo'lib turib, bitta yosh bolani urganlaring uchun qamalib chiqding ancha payt. Shu narsa ham senga xulosa bo'lmabdi. Man sportchiman. Man o'zim uchun harakat qilayotgan odamman. Seni tog'angga o'xshagan yo sizlarni urg'aymoqlaringga o'xshab вор закон man unaqa emasman, to'g'risida. Tog'ang ham rosa личка mga yozishdi, biladi, anavi nima deydi, sani o'g'irlab ketaman, pichoq, michoq. O'zi bitta chiqolsan. Andijon, assalomu alaykum. Andijonda turnir bo'ldi, Turondan 5 mashina bo'lib kelishding. Andijondagi aka ukalarimiz, shahrixonlik мужик akalarimiz bor ekan, hech narsa qilisholmay ketding. Oktagonda ham Almatada mikrofonda olganda shu sani ko'rib qolding, yoningda Jasko Koach, Muhiddin aka, Amirxon aka hammaligi bor. Oktagon erkaklarning joyi. Bo'yni sotib oladigan chichqonlarning joyi emas desam, o'shanda ham yonimga kelib turib gaplasha olmading. O'zi juda yaxshi eslaysizlar, o'rtoqlar. Anaqa bilan, Erkebulan bilan urushsa, bu хайп qilyapti. Urushsagina men bu bilan бой qilaman. Shu bilan бой qilsa men urushaman degandi. Bu bilan, To'xtar bilan ikki marta urushdim. Bu bir narsa deya olmadi. Bu sotib oladigan, sotib olgan bolalarning даже pulini ham bermas ekan bu anavi oktagonda yutqizib berish uchun. O'sha bolalardan футбольный komanda qilib menga yozayotgan bolalardan. По факту video qo'yadigan bo'lsam, betiga tupurasizlar buni. Просто jiddiylashishni xohlamayapman. Sen o'sha Ehsonga deb yiqqan bolalarni, nima deydi, nochorlarni pulini ham, o'sha odamlarni по факту qo'yishni ham xohlamayapman. Dushmanlikni hech kimga ravo ko'rmayman. Просто erkak kishimiz, o'g'il bolamiz hammamiz. Yonidagilar, buni orqasidan chiqayotganlar. Hamma, misol uchun, erkak kishi onadan, birovni onasi sani agar ona tuqqan bo'lsa, birovni onasidan so'kmaysan. Chiroyli по факту gaplash, sani xalq kuzatyapti. Mana bizni kuzatayotgan odamlarga o'rnak bo'lishimiz kerak. Ko'cha, вор закон сила degan narsani targ'ib qilma. Shuncha odam qarab turibdi bizga. Bu yer O'zbekiston. To'g'risi. O'zinglar ehtiyot qilinglar. Agar urushadigan bo'lsang, mana конкретно musobaqa bor. Musobaqada hal qilamiz. Agar qo'lingdan kelmasa, chichqoqga o'xshab orqadan vovullashni yig'ishtir. Salomat bo'linglar.